Natija qanday bo'lmasin, sen afsonasan. Konferensiyada Jake haqiqiy jangchi emas deganding. U bilan 30 daqiqa jangdan keyin fikring qanday o'zgardi? Yeah, he's for sure. Ha, yaxshi, unda jangchilik ruhiyati bor. Men shundoqqina ham buni bilar edim, bilasanmi? Biz MMA'da jang qilmadik shunga. Ha. Bugungi jangda sen nima hayratga soldi? Hech nima hayratga solmadi. 1-2 marta menga yaxshigina tushdi. Bilasanmi, ya'ni jahlin chiqaradigan zarbalar, qolgan narsalardan hayratda emas edim. Har doim o'xshab kutilgan narsalar. Video Jinxbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm beriladi. Ba'zi raundlarda sen g'alaba qilishing mumkin edi. Sen ozgincha gazga bergan edi, balki sen g'olib bo'larmiding. Ha, balki yana shunaqa gaplar. Jake'da qanchalik kuchli zarba bor ekanligi seni hayratga soldimi? Ha, men bunday narsani kutmagan edim. Ya'ni undan ozgincha tiklanish kerak dedim. Ammo ha, men tushundim. Nima yozilganimni bilar edim. Shkalga yozildim. Katta massa yig'gan bola bilan, ya'ni u butun dunyoni yo'q qilmoqchi. Ammo hech narsa meni hayratga solmadi. Men ham yaxshi tushar edim. Ba'zi bir yaxshi kombinatsiyalar va shunga o'xshagan narsalar. O'ylaymanki, yaxshiroq ish qilishim kerak edi. O'ylaymanki, va balki ham shunga o'xshagan gaplar. Hozir biz uyga boramiz. Revansh qayerda bo'lishini muhokama qilamiz. Boks yoki MMA edi. Ular PFLda MMA deyishmoqda. Bu yaxshi bo'ladi. Faqatgina 1-2 oydan keyin. PFL bu yaxshi, menga bu narsa yoqmoqda. Bu narsaga shartnoma tuzishga va Jake bilan revansh o'tkazishga tayyorman. Ya'ni siz ha, hammasini tushundingiz menimcha. Jang payti gilitina bu nima bo'ldi? Bu finish edi. Biz haqiqiy MMA jangni ko'rganimizda u yig'lagan bo'lardi. Siz g'alaba qilgan jangchi bilan gaplashgan bo'lardingiz. Ammo jang juda ham yaxshi bo'ldi. Endi men bilaman. U boksda nima ko'rsatish kerakligini. Men butun umr eng zo'r boksyorlar bilan tayyorgarlik ko'rganman. Bundan da zo'r boksyorlar bilan prof janglarda bir marta ham jang qilmaganman. Ammo bu narsani yana qilgan bo'lardim. Xullas, tushundingiz, men prof janglar qanday ekanligini bilmoqchi edim. Va hammasini o'ylagandek, to'lmaydi, hammasini yo'q qilardim, albatta boksyorlarni ham. Gelatina bu MMA'dagi jang uchun reklama edimi? Ha, bu juda ham oson edi. Takedown'da ham muammo yo'q edi. Men uni oyog'ini quchoqladim. MMA'da u meni urgan bo'lardi. Bu juda ham oson, ya'ni boksyor bilan jang qilish. Qara, menda hattoki yuzim yirtilishi ham yo'q. MMA'da har bir jangimdan keyin yirtilishlar ko'p bo'lardi. Men bo'lsam hozir to'xtovsiz boks qilmoqchiman. Mayli, bunday baland parvoz gaplarni gapirmoqchi emasman. Kim bilan boks qilgan bo'larding? Hozir boshimda hech kim yo'q. Hozir uyga boraman, videoni ko'raman, o'zimni tanqid qilaman. Boshlanishiga boshqa boksyorlarni ko'raman. Bu hammasini ko'raman. Keyingi hafta trenirovkaga qaytaman va ahmoqlar ro'yxatiga qarayman. Ulardan biri keyingisi bo'ladi. Jake MMA'da revansh o'tkazmoqchisan, rozimisan? Hamman boy ham aytdim, bu jangga roziman. Muammosiz uni parterga o'tkazaman. Hech qanday muammosiz. O'zini kurash haqida qaysidir intervyuda nimadir degandi. Men o'shanda nima degandim? Janglarga qachon qaytmoqchisan? Tiklanishingga vaqt kerakmi? Mani ko'zimda hech qanday yirtilish yo'q. 2-3 oy jangga tayyorman. MMA'dan jangdan keyin menda yirtilishlar, oyoqlar og'riydi. Hozir bo'lsa, o'zimni uzoq his qilmoqdaman. Conor Twitter'da bu ahmoqona shirintoy ahvollaring qanday deb yozib qoldirdi. Tushunmadim, u nima dedi? U nima dedi? Kimning ishi bor u nima degani bilan? Bu bol yo'qolib qolsin. Nimalar demoqchi men haqimda? Mayli. Jake, hamma raqiblaringdan ko'ra net qaldismidi? Yo'q, unday emas. Men undan kutgan hamma narsani ko'rsatdi. U kuchuk, men bo'lsin aylantirdim. Birinchi raundda sen nokaut qilishing yaqin edi. Sen hamma kuchingni ishlatmaslik uchun bu narsani qilmadingmi?
Mani motorim 100% ishlardi. Men uni birinchi raundda urdim, yana. U bo'lsa yiqilmadi va tushim davom etardim. Men bo'lsam, bundan keyin ko'ramiz dedim. Keyin men qiliroq jang qilishni boshladim. Ammo Babur ham net bir ikkita qattiq zarbalarga turib berdi. Men bu yerda sizlarga yeta olmaydigan gaplarni aytdim. Men bo'lsam unga qarar edim. Ya'ni sen gaplaring qani, sen gapirarding, hozir ham gapir der edim. Bu hamma vaqtning eng qiziqarli jangi. Net men jang qilgan qaltis raqiblardan. Bu jangdan keyin men o'zimga o'rnim tura olishimga ishonchim hosil bo'ldi va juda ham qattiq zarbalar bera olaman. Bu juda ham tajriba. Konor jangdan keyin bu ahmoqgarchilik chirintoy ahvollar qanday deb yozib qoldirdi. Men bu odamga tupurib qo'yganman. U rehabilitatsiya markaziga borishi kerak. MMA'da jang qilaman birikta boksyorlar bilan, undan keyin Canelo bilan. Nate oyoqqa kirish va bo'g'ish haqida gapirdi. Xallanadi, u rostdan ham meni bo'g'ib qo'ydi. Rostdan ham meni bo'qmoqchi edi, jiddiy aytmoqdaman. Men o'shanda tushunmay qoldim. U to'xtadi deb o'yladim, ammo u to'xtamadi. Men himoyalanmadim. Juda ham kulgili, aqlsiz narsa. Ammo MMA'da bo'lganimda uni ko'tarib ikki qo'ygan bo'lardim. Men bu hamma narsani qilmoqchiman. MMA'da jang qilishimiz kerak.